Assalomu alaykum, mohir qullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda mana bu korzinachamizni tepa qismini qanday qilib berkitishligini ko'rib chiqamiz. Uning uchun mana shu joydan boshlaymiz. Mana buni bukamiz, buni bukamiz. Buni mana bu orasiga bitta turbachani kiygizib qo'yamiz. Qaytib kelishda bu o'rniga boshqa turbacha qo'yiladi. Mana ikkinchisiga ham qo'yamiz. Mana bu ikkinchisiga qo'yilganimizni ustidan mana bu chap tomonida turgandi. Mana bunday qilib kiygizib qo'yamiz. Yana bitta qo'yamiz mana bu joyga. Hozir mana pushtiga pushti bo'lib qoldi, o'shaning uchun adashishlaring mumkin. Hozir olib mana bu pushti qo'yganlarimiz o'rniga oq qo'yaman. Mana birinchisiga qo'ydim. Mana ikkinchisiga qo'yib, ikkinchisini ustidan chap tomonda turganda kiygizib qo'yamiz. Yana bunisiga ham qo'yamiz. Bunisini ustidan ham kiygizib qo'yamiz. Mana ikkita jup bo'ldi. Yana bitta qo'yaman ekan. Oq qolmadi. Mana buni qirqib turib qo'yaveramiz. Mana yoniga buni qo'ydim. Buni ham ustidan chap tomonda turgandi. Kiygizdirib qo'yamiz. Mana uchta jup bo'ldi. Bitta, ikkita, mana bu bilan uchta. Mana bu jupni pushtisini olib turib mana bu orqasida yo'g'ini orqasida o'tkazib olamiz. Mana bu bittani ustidan o'tkazib, oldidan o'tkazib, bunisini orqasidan o'tkazib olib, endi buni ustidan o'tkazib olamiz. Mana buni qirqib olamiz. Orqa tomoniga kili surkab buni ustidan yopishtirib qo'yamiz. Klei surkamasak ham chiqmaydi, chunki mahkam yopishib turibdi. Bunisini ham olib kel, buni oldidan olib yonidagini orqa tomonidan o'tkazib olamiz. Buni ham qirqib olamiz. Endi ustidan bunisini achomlatib yopishtirib olamiz. Mana bu oxirgi pushtimizni ham olib kelib, bunisini ustidan o'tkazib, bunisini orqasidan o'tkazib, buni ham qirqib olamiz. Buni bunga achomlatib qo'yamiz. Uchta bo'ldi, bu uchta oq turadi. Mana bu chap tomondagi pushtini olib kelib qirqib olamiz. Mana bu uzunini olib kelib, buni ustiga achimlatib qo'yamiz. Bunisini olib kelib, yana buni orqasidan o'tkazib qirqib olamiz. Buni olib uni ustidan achamlatib qo'yamiz. Orqasidan o'tkazamiz. Qirqib olamiz. Buni orqasidan achamlatib qo'yamiz. Mana shu holatda berkitib chiqamiz. Buni qirqib olmabman. Qirqib olamiz. Buni ustidan mustahkamlaymiz. Bunisini ham olib kelib, orqasidan o'tkazib, buni qirqib olamiz. Buni ustiga achomlatib qo'yamiz.
Evet, gezemiz. Doğrulattırıp mana shu holatda bekilyapti ko'rinishi. Buni ustidan o'tkazamiz, buni orqasidan o'tkazib, orqasidan o'tkazganimizni qirqib olamiz. Buni ustiga ajimlatamiz. Mana shu holatda aylantirib berkitib olamiz korzinamizni. Oxirigacha aylantirib kelaman. Mana bu joyda endi oq turbachalarimiz qanday qilib berkitilishligini ko'rib chiqamiz. Mana oxiriga keldik. Mana bu chap tomon degini olib, buni orqasidan o'tkazib qirqib olamiz. Buni ajimlatib qo'yamiz. Mana buni endi mana bu yerdagi oqimiz tushib ketibdi. Mana bu yerda oq turgan edi, mana bu oqimiz. Mana buni endi buni ustidan o'tkazib, buni orqa tomonidan mana bu oqimizdan o'tkazib olamiz. O'tkazib oldik. O'tkazib olganimizni qirqib olamiz. Endi buni achomlatib qo'yamiz. Mana shu yonidan o'tkazib, bunga mana achomlatib qo'ydik. Endi bunisini mana buni ustidan o'tkazib, mana bu ikkita o'tkazganimizni qirqib olganda ustidan achomlatganimizni orasidan tomonga o'tkazamiz. Mana buni ustidan o'tkazib olgan bo'ldik. Endi buni orqa tomondan o'tkazib olamiz. Buni mana buni qirqib olamiz. Buni mana shu qirqib qo'yganimizni orasidan orqa tomonga o'tkazib, bundan bu tomonga o'tkazib olamiz. Buni mana shunday qilib orqada buni ham qirqib olamiz. Buni ustidan orqa tomonga o'tkazib olamiz. Mana shuni to'g'ri qildim. Mana buni o'tkazib bu tomonga o'tkazib olamiz. Buni qirqib qo'yamiz. Buni orqa tomonini kulaylab olamiz. Mana shu holatda berkitib oldik. Shunday qilib korzinamiz bitdi. Joyini qattiqroq tortmabman, o'shancha baland turib qoldi. Buni gruntovka qilganda qolipga yana solinsa chiroyli bo'lib tekis bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqqan bo'lsa sizlar ham qilib ko'ringlar.